sizdən məsləhətinizdə olub kimdir sizdən fayda topdumu? Siz faqat pul işləməyisiz. Siz məsələn kimgədir yardım verdiniz. Bu savabam deyil. Ən katta fayda üçün. Assalomu alaykum dostlar. Sizlər biləmi olumcan. Kanalımğa xoş gəlmisizlər. Bu gün sizlər bilan YouTube-da blogerlik haqida gaplashamiz. Ya'ni YouTube-da kanal ochish rivojlantirish, videolar qo'yish, mavzu tanlash, hamma YouTube'da blogerlik qilish haqida qanaqa mavzu bo'lsa, hammasi haqida darslik tayyorlashni qaror qildim. Bugun xudo xohlasa birinchi boshlaymiz, birinchi dars. Aniqrog'i YouTube'ga kirishdan maqsad, o'sha blogerlik qilishdan maqsad nima? O'shani aniqlash kerak. Xudo xohlasa undan keyingi videolarda hamma nima kerakli bo'lgan ishlar, nastroykalar bo'ladimi? Hamma ma'lumotni berishga harakat qilaman. Bunda boshladik. Xo'sh, YouTube blogerlik bo'lmoqchisiz. Maqsadingiz faqat pul topishmi? Yoki undan ham boshqa maqsadlar ham bormi? Qo'shimcha. Pulku hammada bo'ladi, maqsad bor. Biznes qilishingiz mumkin YouTube'da. YouTube'da pul ishlash hammasi bo'ladi. Lekin undan ham ko'proq narsaga ko'proq narsani maqsad qilsak, undan ham ko'proq narsaga erishishga intilamiz. Siz YouTube'da blogerlik qilmoqchisiz, qiziqasiz. Lekin o'sha qanday kanal ochishni bilmayapsiz yoki kanal ochib qo'ygansiz, nima mavzuda videolar qilishni bilmayapsiz. Shu boshingiz qotgan. O'shanda telefonni bir chekkaga olib qo'yamiz-da. O'ylab ko'ramiz. Qo'lingizdan nima keladi sizga? Sartaroshmisiz? Bozorda savdogarmisiz? Novoy bo'lishingiz mumkin, oshpaz. Yoki shifokor bo'lishingiz mumkin. Yoki hunarmand. Farqi yo'q, balki kirakash bo'lishingiz mumkin, taksi. O'zingiz o'sha qo'lingizdan nima keladi? O'sha qo'lingizdan keladigan narsalarni sanab o'tasiz. Masalan, siz oshpazsiz. To'ylarga osh qilasiz. Yo yana bir ustachilikdan qo'lingizdan keladi. Yo bir yana nimalardir qo'lingizdan keladigan ishlar bor va o'shalarda qaysi biriga ko'proq odamlar qiziqishi bor O'zbekiston hududida, o'zbeklar ichida? Bilasiz, faqat o'zbeklar ko'radi o'zbeklar videolarni. Shunday ekan, o'zingiz qiziqqan mavzuda ish boshlashingiz, o'sha blogerlik qilishingiz kerak. Keyin yana bir narsa, faqatgina siz YouTube'ga bir nimalardir video qo'yib, faqat pul ishlab qolmaysiz. Agar siz o'sha odamlarga kerakli bo'lgan mavzularni chiqarib, masalan siz nima desam bo'ladi? Telefon ustasi bo'lishingiz mumkin, yo avtomobil ustasi, mashina ustasi bo'lishingiz mumkin. Siz o'sha o'zingizda ishingizdagi sirlari bo'ladi. Kichkina-kichkina, hech kim ko'pchilik e'tibor qilmaydigan holatlar bo'ladi. O'shalarni qo'yib chiqarasiz. Kimdir ko'chaga pervalda masalan, yo'q, katta yo'lda mashina buzilib qolib ketdi. O'shanda ular nima qilishi mumkin? Usta yo'q yonida. O'shanaqa maslahatlar berishingiz mumkin. Bitta sizni maslahatingizni olib kimdir sizdan foyda topdimi? Siz faqat pul ishlamaysiz. Siz misolsiz kimgadir yordam berdingiz. Bu savobga ham tegadi. Eng katta foyda o'zi shuki, pul o'zi kelaveradi. Siz odamlarga kerakli narsani tayyorlasangiz, muammosini hal qilib berolsangiz, o'shanda
pulam o'zi keladi, podpischiga o'zi keladi va odamlarga yordam qilasiz. Yonida turib bo'lmasa ham, g'oyibona bo'lsa ham siz yordamingiz tegadi. O'sha qo'ygan videoyingiz har doim kim ko'rib o'shandan foyda topdimi, sizga ham savob kelib turadi. Shu bilan birga, agar siz noto'g'ri, masalan, hozirgi ko'p blogerlarda o'shanaqa narsa bor, qumor o'ynashni o'rgatyapti. Adenix bet bo'lishi mumkin, totalizatorda pul tikib sportga yo boshqa narsaga. Uni ham o'rgatib, undan ham pul ishlayapti. Lekin uni o'rgangan odam nima qiladi? Qumor o'ynashni o'rganadi, o'ynaydi. Nima bo'ladi? U ham o'zi ham gunohkor bo'ladi, harom pul topganiga. Bu o'sha o'rgatgan odam ham sherik bo'lib turaveradi. Shuning uchun YouTube xuddi pichoqqa ham o'xshatsa bo'ladi. Yaxshilikka ham ishlatsa bo'ladi, yomonlikka ham ishlatsa bo'ladi. O'zi uchun, birovlarga emas. Yana nima deyishim mumkin? Birinchi o'rinda qo'lingizdan nima keladi? O'zingizni mutaxassisligingiz nima? O'sha siz biladigan narsadan odamlarga manfaat yetadimi? Manfaat bormi? Talab bormi? Odamlar o'sha narsani ko'rishga qiziqadimi? Xohlaydimi? Va o'shalarda eng muhimini o'sha mavzu qilib chiqarasiz. Eng muhimi shu, o'sha maqsadni to'g'ri yo'lga qo'yib olib, o'zingizni strategiyangizni to'g'ri yo'lga qo'yib olib, shu bilan harakat boshlanadi. U kanal ochish, uni har xil logotiplar qo'yib, rasmlar, nomini belgilash, keyin videolarni o'rnat qo'yish, uni rasmlarni ko'paytirish, u nastroykalari, qanday monetizatsiyani yoqish, qanday reklamani gaplashish, hammasi keyingi o'rinda o'zi bo'lib ketadigan oddiy narsalar. Ularni ham o'rgataman Xudo xohlasa. Eng asosiysi birinchi o'rinda ish boshlashingizdan oldin qo'yadigan maqsadingiz. Siz o'zingizga yoqmaydigan bir mavzuda ish boshlasangiz, o'sha mavzuda videolar qo'yib boshlasangiz, qaraysiz, prosmotrlar ko'p boshqa videolarda. Ruscha bo'lishi mumkin shu mavzuda, inglizcha ularda ko'p. Siz ham men ham shu pul ishlashim kerak, prosmotr ko'p bo'lish kerak deb harakat qilasiz. 2-3 ta uzoq mayli 10 ta video tayyorlaysiz, bo'ldi, qiziqish o'ladi. Zerikasiz, o'ziz qiziqmagan mavzu bo'lsa tez zerikasiz, bo'ldi. YouTube'da birdaniga pul kelmaydi, daromadga birdan chiqib bo'lmaydi. Birinchi o'rinda qiziqish kerak. Kimdir 6 oyda daromadga chiqa boshlaydi, kimdir 1 yil, kimdir 2 yilda daromadga chiqadi. Ungacha shunday ishlaydi, shunday video tayyorlaydi, ma'lumot beradi, montaj qiladi, hamma narsani qilib qo'yadi. Pekinga hech qanaqasiga daromad kelmaydi. Sekin-sekin vaqt ko'pi bilan shu videolarni qo'yish jarayonida odamlarga qiziqish bo'lib, o'sha prosmotr deb yig'asiz, podpischik deb yig'iladi. Keyin o'sha daromadga chiqadi. Hech bo'lmaganda 6 oyda harakatingizga qarab, siz bor fikringizni o'shanga qaratib harakat qilsangiz, Xudo xohlasa 6 oyga ham boshlanishi mumkin. Bugungi sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim shular. Xudo xohlasa keyingi videomda o'sha YouTube'da blogerlikda turlari haqida gaplashib o'tamiz va bosqichma-bosqich qolgan mavzularni ham gaplashib, darsni bugundan boshladik. Xudo xohlasa video ham yoqqan bo'lsa, bergan ma'lumotlarim sizga yoqqan bo'lsa xursandman. Omonlikda ko'rishaylik.